Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa biz sizlarga o'tayam zo'r joy topib qo'ydik. Hamma shart sharoitlar bor. Xudo xolasa bitta joyga kelganmiz. Sizlarga chiroyli qilib mana joylarimizni bir qator ko'rsatib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa kelaverasizlar. Xudo xolasa bugun hafta kuniga juma, hammaga juma ayyom muborak bo'lsin. 6 mart 2025-yil. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Katta Ganjiravonda joylashgan akalar. Xudo xolasa tayyor mol boqaman degan akalarimiz bo'lsa, o'tlar ham bor, silosga qiziqqanlar bo'lsa 100 tonna silosimiz bor, silos ham sotilaveradi. Xudo xolasa chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz akamiz o'zlaridan. Ekraningiz o'ng tomonida подписаться obuna bo'lish tugmasini bosib ketsangiz bizga obuna bo'lasizlar akalar. Bizda yangi-yangi videolar chiqadi. Mana 3 xona uy ham bor, tayyor. Yashashga ham hamma yoqqa tayyor, xudo xolasa. Bir 8 sotik jami chiroyli qilib bir boshdan yoritib beraveramiz akalar. Qani bo'lsa syomkalar boshladik. Kelishib qolsangiz somonlar ham qolar ekan. Bu yerda ancha somon, nechta somon bor aka bu yerda где-то? 300 ta bor aka, kam 300 ta somon bor. 200 uvoqcha paya ham bor, 200 ta chiqadi. Qanamasi ketdik. Xo'p, Ahror aka o'zi chiroyli qilib tushuntirib beraverasiz aka. O'zi musofirda ishlab kelib qilganman deyapsiz aka bu yerda. Xudo xolasa aka O'zim shunaqa ko'z temasin. qilganman. Og'ilizga gap yo'q lekin aka. Mana unaqangi listlardan bo'lgan mana 1 kilolari qalinligi ham. Turba, 700 lik turba. Ha, 700 li turbami? 700 lik turba bo'lgan. Hamma yog'ini o'zim qilganman. Ishqiboz ekansiz aka. Ha, ishqiboz, ha. Chorvani ishqiboz ekanlar. Ha, uncha-muncha firmada yo'q bunaqa narsalar. Ha, seri bu o'ta qimmat narsa keyin. Ha, shunaqa. Qimmatligi ham xudo xolasa bor. Xo'p, nechta mol sig'adi aka bu yerga joyimizga, og'ilimizga? Yarmidan bag'iga 13 ta sig'adi, yarmidan bag'iga 11 ta sig'adi, 24 ta sig'adi. 24 ta bemalol sig'adi. O'ynab kulib sig'adi 24. Xo'p, mana lag'ishda teri qo'ygan ekansizda. Qishlar teri Siqoni ketmaslikka qish terganman. Ha. Stяжкani ustiga. Mana. 2 metr oshig'i bag'i. 2,5 metr. 2,5 metr bag'i 1 metr bormi? 80 ekan, ha? 90. 90 chiqadimi? Ha. 90 mana joint tortgani, mana bag'da ham unaqangi o'tlarni ham kelishib olsalar bu ham qolaveradi. Qolaveradi, ha, qolaveradi, qolaveradi. Qoladigan narsalar. Kerak bo'lmasa 2 kunda olib chiqib ketilinadi, Kerak yig'ishtirib bo'lmasa beradi. 2 kunda olib ketishadi. Bochkalarga ham kelishaverasizlar. Bu yerda masalan bu kerakda bu molga aka, atala qilgani bu narsa kerak. Yem Qolsa yaxshi demoqchiman. Ha, yem to'kkani o'zim qilganman. Yem to'kkan o'zi qilgansiz. Ha, anu olib U chiqib ketilinadi. ketadigan narsa, ha. Bo'ldi, olib ketilinadi. Xo'p. Eniga necha metr og'ilimiz aka? Xo'sh, 6 metr. 6 metr. Devordan o'sha 6 metr. Ag'ichi? Uzunligi 30 metr. 30 metr. Malades aka. Ha, makkalar ham turibdi bor. Makkalar ham bor. Xudo xohlasa. Tepasi nechi aka? 2,5 ga 2 metr. 2,5 ga 2 metr, ha? 2,5 ga 2 Tepasi. metr. Ha. Ag'i 2,5 metr, bag'i 2,5 metr, uklon bo'lib Ukloni tushgan. bu. Ha, yomg'irda hisobini qilingan. Hisobi qilingan. Yam ham чётко qilingan. Yami ham чётко qilingan. Tagida shuncha joyi bor. Yama. Уклон i bor-da yami, как яма yerda, yerga qilingan. Aha. Yer tagida ham shuncha joyi bor. Bo'ldi. 100 tonna deyapsiz. 100 tonna, kami 100 tonna. Silosda xo'p, narxini qanaqa qilib beramiz aka? Endi narxini kelishamiz, yuklatib beramiz o'zimiz agar. Bizga hali katta mashina chiqib ketsa yaxshi, chem qoplangandan ko'rada. Ha, qoplangandan ko'ra davolangani ham. Xo'p, aka, sizda dastlabki yo'q. Yo'q, Umuman, yo'q, ha? yo'q, unaqa narsa Iloji yo'q. bo'lsa o'zlari kelib olib ketishsin, ha? Ha, mashina topib kelishsa, Aka, sizda shashtirlarsiz. Yo'q. Yo'lda tushuntirib yuborasiz. Ha, yo'l tushuntirib yuboraman, ha. Mana qilib kelsa nimaga ketadi? Toshkentga. Kolxozga ketadi. Kolxozga chiqib ketadi. Faqat Kolxoz, kolxoz. Bo'ldi. Yama ham bor. Bu ikkisida bitta tushgan ekanu aka, bunday uklon ketadi. Mana, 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 mana. Как заводской яма bu. Ha, заводскойmi? Как заводской яма. Qilgan ekansiz, ishqiboz ekanlar ba'da. Ba'da unaqangi bitta qo'y boqsa bo'laveradi aka. Bo'ladi. Men buzov boqardim-da bu yerda, novvoschalar boqardim kichkina kichkina. Ha, kichkina novvoschalar. Tagiga yer ustiga g'isht terganman, cho'kmaydi. Cho'kadigan cho'ki bo'lganda, hozir bu yerga 10-15 ta yengil sig'adi. Qo'y. Bemalol. Ya qo'y ancha qo'y sig'adi-yu, mol boqma ancha. Buzovchalar ham. Ha, shunaqangi. Mana somon o'tlar akalar mana. Xohlasa, hop. Yamalar ham juda chiroyli, haqiqiy ishqiboz ekanlar. Свет, suv, gazdan muammo yo'q. Muammo yo'q. Umuman. Dokument, dokument hammasi чётко. Muammo yo'q. Dokumentlarigacha javob. Javob. Aka. Dokumentlarigacha javob akalar. Ha. Yama ham ko'ryapsizlar akalar. Yama ham juda chiroyli tushgan ekan. Necha metr ech kurda aka? 2 metr. Salkam 2 metr bor. 2 metr bor, ha. Ha. Chuqurda уклон bo'ladi. Ha, mana shu yerdan 1 metr pastga bo'lgan, hozir 1 metr tepasi bor-da. Yerdan 1 1 metr tepasi pastga, 1 metr tepasi. Bo'ldi. Ha, bosaman deyilsa 150 tonna oshiq silos olaveradi. 150 tonna 150 sig'adi. olaveradi. Yengil oladi 150 tonna. Bemalol, ha. Ha. Bosaman desalar ham bosaverasizlar. Balki 170 tonna sig'dirib yuboraman desa, endi bosadigan Ha. texnikaga ham bog'liq. Tez bosadiganga bog'liq, ha. Bosadiganga ham bog'liq, ha. Bu yerda 2 xona, 3 xona uylar ham bor, ha, aka. Отдельно, отдельно, ha. Tayyor, ha, bu yerda? Tayyor, ha. Pechka, mechka hammasi tayyor. Shunday продукт dan qilib kelib yashalinaveradi. Ha, bozorliklar qilib kelib. Gazdan undan qo'ygansiz. Hamma yo'q чётко. Свет bor, hamma yo'q Gaz, bor. Свет hamma yo'q bor. Gaz, свет, suv. 24 ta molga joy ham bor. Joy ham bor. Ferma Tayyor. akalar, bu tayyor. Xudo xohlasa dokumentida muammo yo'q, aka. Yo'q, dokumentda muammo yo'q. O'zim nomimda dokumentlar hammasi, ha. Vallahi aka, xudo xohlasa Silosga ham telefon qilaverasizlar, joyiga ham telefon qilaverasizlar. Pulini kelishasizlar, aka. Kelishaveramiz, ha. Telefon qilishaversin, ha. Telefon qilaverasizlar, kelishiladi. 8 sotik, ya, bitta joyi. 8 sotik, ha. Ровно 8 sotik, kadastr ham 8 sotik. Ha, qog'ozda to'g'ri, ham. Metrigacha to'g'ri, ha? Metrgacha to'g'ri. Ha, hali keyincha bir to'g'ri joy ekan, aka, qiyshiq ketgan joy. Yo'q. To'g'ri joy. Ha. Keyin lokatsiya ham anaqa joyda emas. Burchi anaqa zo'r joyda lokatsiya. Turar joy, noturar bas. Ha, noturar emas, ha? Turar joy. Turar joy. Dokumentlar o'zlarida, akalar, o'tkazib berishadi. Keyin Qo'qonda shamol ham boshlangan mana. Ko'chani ham ko'rsatib qo'yasiz, Ha, природа. ko'chani ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana darvozadan chiqasizlar bag'i. Darvozadan shunday chiqasizlarda. Qarabsiz dalada bag'i. Masalan, unda somon pomon bosgani ham haligi nima deydi, aka, somon. Ha. Aqabaqa yugurilmaydi. O'tib o'tga bek aqabaqa yugurilmaydi. Shunday shetdan aytilinsa Makkaga kelib beradi fermerlar. Kelishilinadi. Shunday somonini chetdan kirib ketadigan narsa. U anaqa chegara yerlar. Mana yerdan shunday chiqasizlar, akalar, o'ngga yursalar, bag'i to'g'ri nechinchi metr? 24. 24-metr, Dang'arani 24-metabiga chiqib borasiz. Qo'qonniki. Qo'qondagi, shahardagi. Shahar, ha. Shaharda nimaniki? Metabiga kirib borasizlarda, mana shu eshik. Ba'dan nechinchi uy? Uchinchimi? Uchinchi uy. To'rtinchi uy ekan, ha? Uchinchi uy ekan. Sizlar kirib kelaverasizlarda, xudo xohlasa, chorvaga qiziqadigan akalarimiz, xudo xohlasa, telefon qilib, akalar, men qo'limdan kelgancha ma'lumotni berdim, telefon qilib qo'yib, o'zlaridan olaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, sizga ham rahmat. Bo'ldi, rahmat sizlarga ham. Nomeringizni qo'yib qo'yaman, aka. Ha, bo'ldi. Xohlasangiz Silosga telefon qiling, xohlasangiz joyga telefon qiling. Bu pulini sotilmaydi. Yo'q. Bo'lmaydi, Bo'lmaydi, bo'lmaydi. bo'lmaydi. Bo'ldi, akam. Rahmat. Obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kamchilik adolat bo'lsin.